Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarim va vatandoshlarim. Mana 2025-yilning oxirgi kunlarini ham yakunlamoqdamiz. Endi sizlarni 2026-yil bilan tabriklayman. Shu yangi yil barchamizga qutlug' kelsin. Barchamizga baxt, omad, baraka olib kelsin. Anchadan beri ro'yobga chiqmagan ishlarimiz ro'yobga chiqsin. Yaxshi niyatlarimiz amalga oshsin. Yurtda tinchlik barqaror bo'lsin. O'zbekistonimiz gullab-yashnasin. Vatanimizga ko'z tegmasin. Har qanday kasallik va balo-qazolardan Xudo o'zi asrasin. Osmonimiz musaffo bo'lsin deb men sizlarga yangi yil oxirida 31 misradan iborat she'r yozdim. Shu she'rimni sizlarga o'qib bermoqchiman. Bu she'rimni sallohasi yil oxirgi oyining tilaklari deb nomladim buni. Eshik qoqib kelmoqda. Yangi yil jon kelaver. Bizlar duo qilurmiz. Farishtam qo'l ochaver. Duolar ko'p qilurmiz. Yurtga tinchlik tilab biz. Osmon tiniq, elim tinch. Xalqim qilma sen o'kinch. Farishtalar jam bo'ling. Faqat omin deb turing. Hech kim kasal bo'lmasin. Odamlar sog'lom yursin. Dorilarga ehtiyoj qolmasin hech bu yilda. Faqat shirin so'z bo'lsin. Bu suvaksiz, bu tilda. Dunyoda urushlarga chek qo'yilsin baralla. Onalar farzandiga doim aytsinlar alla. Masjidlarga sig'masin odamlar sanjob bo'lib. 5 vaqt ozon ovozi eshitsin Marsga to'lib. Amru ma'ruf eshitib bersin insof boylarga. Ehson savob ko'paysin, suvlar oqsin soylarga. Har uyda gazlar bo'lsin, o'chmasin bu svetlar. To'lovlarni to'lay deb erlar ketmasin chetlar. Ishsiz odam bo'lmasin, ish joylar o'rni to'lsin. Har kim niyatga yetsin, haj umraga yo'l olsin. Yetimlarni ohlari to'lmasinlar olamga. Bu dunyo to'lib ketsin zehni o'tkir bollarga. Yo'llar tekis keng bo'lsin, odamlar ham teng bo'lsin. Ittifoq inoq bo'lsin, yashashdan ko'ngli to'lsin. Har uyda to'ylar bo'lsin, chiroyli uylar bo'lsin. To'q bo'lib qo'ylar so'ysin, har kim Xudodan qo'rqsin. Dov-daraxt chopilmasin, odam qadrli bo'lsin. Erkin vatanda kulsin, suvlar tip-tiniq oqsin. Har oilada mashina bo'lsin, o'g'il qizni baxtini ko'rsin. O'zbekiston yashnab gullasin, hammamizni Xudo qo'llasin. Aka-uka bir-birin yordam qilib yo'lasin. Qarzdorliklar uzilsin, go'zal turmush tuzilsin. Xaroba uylar buzilsin, ko'rkam bino qurilsin. Yurtda halollik bo'lsin, bolasin halol boqsin. Baxtga to'lsin xonadon, hamma bo'lsin suxandon. Uylarga to'lsin bu don, odam bo'lmasin yomon. Bozorlarimiz mo'l-ko'l bo'lsin, undanda zo'r. Mosh oyliklar ko'paysin, farzandlar xo'p yayrasin. Ko'zlarimiz to'q bo'lsin, kamsitishlar yo'q bo'lsin. Qozonlar go'shtga to'lsin, och qolganlar bo'lmasin. To'la tursin muzlatkich, Xudo bizlarga bergich. Benzin narxi oshmasin, shofyorlar hech shoshmasin. Uyda bo'lsin ko'p asal, odam bo'lmasin kasal. G'am qilmasin hech odam, nurla to'lsin bu olam. Egizaklar tug'ilsin, tug'ruqxonalar to'lsin.
Kelinchak kulib tursin, oyijon deb yugursin, bolam deb qaynonalar duo qilib o'tirsin, har oila baxtga to'lsin, g'arazliklar yo'q bo'lsin. Avvalgidek tandirda issiq nonlar yopilsin, yo'qolgan mehr oqibat, endi ayting topilsin. Tinch oila buzilmasin, rishtalar uzilmasin, farzand mehrga to'lsin, xotin birga bo'lsin. Chetga chiqib farzandlar qolmasin, u joylarda Malibu Jetower minib yursin o'zin yurtlarda. Pulimiz kuchga kirsin, qadr qimmati bo'lsin, dohiylarni siymosi pulimizda doim bo'lsin. Sportchilarimiz bu yil erishsin yutuqlarga, O'zbekiston bayrog'i ko'tarilsin ko'klarga. Ariqdan oqqan suvni iflos qilmaylik aslo, har insonni ishlari bo'lsin joyida a'lo. Shu yurtda yashab inson tupurmasin tuzluqqa, noshukrliklar qilib yo'l qo'ymaylik sho'xlikka. Asrasin o't balodan, qo'rqsin inson zinodan, to'xtamasin duodan, hammasi bu Xudodan. Shu tilaklar bo'lsin ijobat, bandalarda bo'lsin baxtu saodat. 2025-yil 12-oy 31-chislagacha yozildi bu she'r. Sog'u salomat bo'linglar. Endi sizlarga bilan xayrlashaman. Yangi shu 2026-yilda yana yaxshi kunlarda ko'rishguncha xayr deb qolaman. Omon bo'linglar aziz yurtdoshlarim. Meni qo'llab-quvvatlagan obunachilarim, meni qo'llab-quvvatlab kelayotgan aziz insonlar, hamisha sizlardan minnatdorman. Sog' salomat bo'linglar. Yana qayta uchrashguncha xayr aziz yurtdoshlarim deb qolaman.